man sizga ona ezmasman. Onajon demayman, man sizga ona ezmasman. Bitta savolim bor sizga. Men sizlarga nikoh o'qitishga ruxsat berganmanmi? Yo'q. Nima uchun siz aytdingiz, ruxsat bergan, nikoh o'qitishga dedingiz? Nega yolg'on gapirdingiz? Ruxsat bermaganlar dedim. Ruxsat berganlar degan ekansiz o'sha yerda. Ko'pchilik odam, xo'p, u gapdan o'tdik, u savolga javob oldim. Kuzatuvchilar eshitinglar. Avalasi 25 yoshga kirgizish, bolani tug'ib, katta qilish har bitta insonga emas bu narsa. Ayol ham, erkak ham, ota-ona hech qachon bolasini yomon rohatini ko'ray deydi. Ikkinchidan, men bolamni xudo xolasa oqlab beraman. Agar Sherzod siz aybdor bo'lmasangiz, nega yuzingizni yashiryapsiz? Men xudo xolasa oqlab beraman. Men bu daftarni hozir ichini ochmay qo'yavering deb meni Avazbek aytdilar. O'shaning uchun men hurmat yuzasidan Avazbekni juda qattiq hurmat qilganim uchun ochmayman. Satmayman hozircha. Lekin qizimni kecha men to'g'ri, men Avazbekka aytdim. Hamma aytgan qiziqqan savol. Men iltimos meni bolamni olib kelib beringlar deb aytganman o'sha payt shok ahvolda, lekin men qizim kecha uyga kelgandan keyin, ko'rganimdan keyin bu narsani men doskонально sizlarga hozir ayta olmayman, chunki biz prokuraturaga beramiz, xudo xolasa Toshkentga hamma narsani yig'ib beramiz. Qaytadan agar ekspertiza qilinadi desa, men qizimning qabrini ochirishga ruxsat beraman. Qaytadan qildiramiz. Bu yerda Avazbekni, Setorani, Faridaxonni, yana bir ko'p ayol qizlar o'shetlik, yana ko'p erkaklar ham chiqdi menga yordam beramiz deb hammalariga minnatdorchilik bildiraman. Bu yerda ularning hech qanaqa aybi yo'q, bu yerda ularga hech qanaqa ortiqcha gap gapirmanglar. Endi bu nima demoqchiman? Hozir biz shok ahvolda, bular ham menga doskонально aytmagandi, men ham mana kelishib oldik. Akasi 20 kunda ekspertiza polniy javoblar chiqar ekan, telefondagi narsalar chiqar ekan, hamma narsalarning javobi kameralarniki chiqar ekan, sekinlik bilan mana bir oyning ichida. Endi faqat men sabr qilishim kerak ekan. Endi qiyin bo'lsa ham sabr qilaman bu narsaga. Men sabr qilib shu narsani kutaman, lekin buni orasida men tengma-teng, yaxshilab eshitib olinglar, hadeb savol bermanglar. Tengma-teng men buni orqasidan Sherzod bilan Sirojiddinning ustidan ish olib boraman prokuraturaga. Faqat osganlik bo'yicha emas, yana osgan bo'yicha beryapti prokuraturaga demanglar. U qizimni psixически ichiga kirib borgani uchun, qizimni har xil qo'rqitib, rasmlari bilan qo'rqitib, qizimni narsalarini olib, foydalanganlari, hamma isbotlarim qo'limga yetib kelgani uchun men bu narsalarni Toshkent prokuraturaga beraman. Xudo xolasa ruxsat berishsa prokuratura, biz bularni internetga chiqaramiz. Hozircha chiqarmaymiz bu narsalarni. Menga telefon qilib so'ramay turinglar bu narsalarni, vaqti soat keladi. Agar ruxsat etsa biz chiqaramiz, oqlansa o'sha oqlashga harakat qilamiz. Agar ekspertiza ham qilinadi, bo'ladi bu narsa desa qilinadi. Endi ekspertizada menga ko'proq ekspertizada nima deyilyapti degan savollaringga javob. Ekspertizada tashqi tomondan zarar yetkazilgan, lekin qanaqa jismligi aytilmagan. Endi bular ro'mol bilan deyilyapti. Qanaqa jismligi neizvestna deyapti. Demakki, kenlaring uchun hammalaringga rahmat, duo qilayotganlaring uchun rahmat. Menga oson emas. Sizlar o'ylamanglar, hozir o'tirib shang'illab gapiryapti. Men o'zimni o'tganini o'zim bilaman. 25 yoshga 2-3 yosh bolalaringni yetkazinglar, ko'ringlar. Avalasi bu narsa hech kimga tilamayman, hattoki dushmanimga tilamayman. Hech kim bolasini taqdirini yozib qo'ymagan hech qayerga. O'shanaqa ekan, hech kimga bu narsani tilamayman. Hammamiz o'zimizcha bu ishni qo'zg'ashga haqqimiz bor, mayitni tekshirtirishga haqqimiz bor, agar ana bo'lsa deyishdi. Hammasini qildiraman. Men qizimni albatta oqlayman, chunki qizim yashashga qizida, yaxshi yashashga odamlar o'ylaganchalik yomon qizmas edi. Buning uchun hali javobgar chiqib keladi. Men bunga ishonaman. Men sezaman buni. Bunga juda ham ishonaman. Bunda menga mana Avazbek so'z berdilar, yordam berishga. Agar haqiqatan shunaqa bo'lsa, opajon yordam beraman dedilar. Rahmat. O'ylab hammalaringki Avazbekni eshitish uchun o'ylaymanmi? Men Avazbekni eshitishni xohlamayman.
Men Avazbekni ustidan ariza tashlayapman. Mana sizlarga haqiqat, cherishur behurmatlik qilyapti. Anora rasmi bitta videosini olib ana opchayni boyaga nima yurganda tushirgan videolarni. Endi eshitinglar bo'ldi. Sal kamroq yozib turinglar iltimos sizlardan. Men hammalaringga javob bera olmayapman. Javob bermasam xafa bo'lib qolasizlar. O'shaning uchun tezlashmay turinglar-da, men sizlarga hozir ko'rsataman. Mana bu meni qizimning rasmi kelgandagi. Men nima uchun Avazbekdan xafa bo'lganimni mana hozir aytaman sizlarga. Qizlaring mana shunaqa ahvolda hech qachon hech kim ko'rmasin. Mana bu ahvolni ko'ryapsizlarmi? Qizimni shunday ochgan payti men buni ko'rganimda men o'zi bo'larim bo'ldi. To'g'risi. Sizlar o'ylaysizlar hozir o'tiribdi, ko'zidan yosh chiqmayapti. Yo'q, ko'zimda yoshim tugadi meni. Lekin mana yurak bor-ku, ezilib ketyapti. O'ziga kelmayapti yurak. Men ochganda bitta videoni qo'yib ber. Menga behurmatlik qilyapti. Qizim mana shunaqa ahvolni bilishsa, shuni chayib qo'yamda. Hozir aka charchadim birpasdan bo'lay. Hozir chayman o'shani. ko'rdilaring shekilli, to'g'rimi? Urib tashlagan, to'ppa-to'g'ri urib tashlagan. Endi sizlar meni o'rnimga bo'lganlarida nima qilardilar? Turinglar, 20 kundan keyin chiqadi anaqa ekspertiza javoblari dedi, lekin hech qanaqa ekspertiza javoblari yo'q ekan, meni aldashgan ekan. Nega men Avazbekdan xafa bo'lmayman? Nimaga meni aldiydi 20 kun deb katta ayolni? Nima haqqi bor aldashga? Qani aytinglarchi, endi qayerda men yiprofman? Siyokadagi bo'ladigan. Eshikni yopinglar. Ekspertiza qilingan, lekin ekspertiza javoblarida hech balo yo'q. Hatto qizimni mana men sizlarga endi aytib beraman. Qizimni osgan deyildi, qizimni ichgan deyildi. Bu bir mana ichgan deyilgan birinchisi. Ikkinchisi osilgan deyildi. Qani ichganligi haqida ekspertiza? Qani osganligi haqida kim ko'rdi? Qayerda ko'rdi? Kim yechib oldi uni? Qani qancha savollar bor. Nimaga shu narsalarni chiqarib bermadi menga hech kim? Nega uni sirazu o'rab chirmab O'zbekistonga jo'natib yuborishdi? Nega meni chaqirishmadi? Keling, nimaga deb. Koreyaga deb. Hozir ajiblik. Hattoki men so'ragan ro'molni ham berishmadi. O'sha ekspertiza bo'lgan ro'molim yo'q. Barmoq izlari chiqqani yo'q. Bo'ldi, ekspertiza tamom, ekspertiza kutmaylar hech kim. Ekspertizani avaz qiladimi, boshqasi qiladimi bilmayman, men kim qilganini bilmayman, ekspertiza yo'q. Chunki avaz menga to'g'ri gap gapirmadi, avaz menga yolg'on gapirdi. O'shaning uchun ham qoralayman. Avazni nima ishlar qilib yurganini yaxshi bilaman. Meni qizim bilan qo'rqitdi. Qo'limda juda ko'p yalang'och rasmlari bor, chiqarib yuboraman. Agar miq etib chiqib gapirsang dedi. Chiqaraversin. Men yana gapiraman. Yana gapiraman, yana gapiraman. Xohlaganini qilsin. Da'vochi bo'ldim O'zbekistonda. Xudo xolasa kutamiz endi ozgina. Koreya xalqi bilmaydi, bilmasam nima tinch turibdi. O'zbeklar harakat qilsa, hammasini borib qo'rqitishyapti. O'zbeklar ko'tarilganini borib bittalar qo'rqitib kelyapti. Eshityapman hammasini, ovozni men. Nima uchun kerak bo'lganini hamma biladi uni. Ularga nima kerak, nima uchun kerak bilishadi o'zlari. Avazni xotini menga chiqdi. Ovozlarini men zapis qilmadim, ovozlarini men qo'ymadim chunki xohlamadilar. Даже o'sha ayol ham aytib berdi avazi kimligini. Avaz odamlarga o'zicha eskicha gapirib, o'zicha ana o'qib yotibdi. Nima deydi? Tarbiya beryapti, o'zicha tanbeh beryapti. Sizni aybingiz bor deydi menga. O'zi kim bo'pti avaz?
Avaz o'sha yerda nechta qizi yo'q qilgani, beshtalab xotin qilgani, o'zidan katta karsga uylangani, men ham tagini chuqalasam chiqib kelaman. Undan battarlarini topaman, kerak bo'lsa. O'shaning uchun men Avaz menga teginmasin, men Avazga teginmayman. Menga teginsa Avaz men oxirigacha boraman. Kerak bo'lsa menga ugrajat qilmaydimi? Men ham ugrajat qilaman kerak bo'lsa. Qo'rqadigan joyim yo'q hech kimdan, faqat Allohdan qo'rqaman men. Uni ham boshiga meni kunim tushsin, men tomosha qilaman u odamni. Qanday kuymas ekan. Sherzod bilan ikkinchisi kim edi? Sirojiddinmidi? Sirojiddin. Ular ikkalasini men bir karraga ko'ziga qarash niyatim bor. Alloh uchratsa, tik qaraymiz ko'ziga. Mira meni qo'shing. Hadi. Qani Mira? Kirdimi? Qani Mira? To'xta. Menga tashlamadimi Mira? Qaysi biri? Tashlading, hozir tashida chiqadi. Yo'q bu yerda. Qani qo'sh